Toshkentdan to'g'ridan to'g'ri Astana yo'nalishi bo'yicha davlat tomonidan spalnili avtobus reyslarimiz yo'lga qo'yildi. Bemalol kelib biletlarni xarid qilishingiz mumkin. Manzilimiz Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelganingizda kiraverishda o'ng tomonda 2-qavatga ko'tarilsangiz ofisimiz joylashgan. 9 hamda 10 kassalardan ham biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda qoldirilgan ishonch telefon raqamlariga bog'lanib joyingizni bron qilib qo'ying. Endi esa avtobusni orqa tomonda joylashishini ko'rsatib o'taman sizlarga. Qani ketdik. Mana hozir perronga chiqdik. Orqa tomondan ko'rishingiz mumkin avtobuslar joylashgan. Bizning avtobuslarimiz 15 hamda 16 raqam ostida joylashgan. Bemalol adashmasdan ketishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qo'yilgan spalnili avtobuslardan foydalanishni xohlasangiz, Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ofislarimizdan xarid qiling. Ofisda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.